motor. Ha mana. Ketdi mohir. Motor ketdi, ketdi. Kulib tur. Chiroyli tur. Assalomu alaykum. Kamina Ulug'bek olmaydim. Men yonimdagi ukamiz Mohirbek Fayzullayev. Bizni YouTube platformalarimizda Ulu va Momu bomslarni hayoti aks etgan videolarimiz bor edi. Bu juda ko'pchilikka manzur kelganmi? Ha. Ko'rganlar bormi? Bor. Sokkanlar bormi? Yo'q. Yo'q. Amal. Biz qaytib mana shu loyihani amalga oshirmoqchimiz. Tayyor bo'lsanglar. Biz tayyor bo'lsak, unda boshladik. Tayyormisan? 1 2 3. Momu. Ulu. Ulas. Bizani Ulug'bek Xolmedov YouTube kanalini tomosha qiling. Like bosing. Obuna bo'ling. Baraka toping.